İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan video muhokamalarga sabab bo'ldi. Lacetti rusumli 01M701CA davlat raqam belgili avtomobil haydovchisi Toshkent shahar Chilonzor tumani Chilonzor ko'chasida yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan Bunyodkor shoh ko'chasi bo'ylab qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib, avariya holatini yuzaga keltirib, o'zi va boshqa yo'l harakati qatnashchilarining hayotiga xavf soldi. Chilonzor tumani Chilonzor ko'chasida xizmatni ikkinchi navbatda xizmatga jalb qilindim. Xizmatim davomida 01M701CA davlat raqami harakatlanib kelayotganda jezil va suslik yordamida to'xtatilganda haydovchi to'xtamasdan harakat davom ettirib ketdi. Bunyodkor shoh ko'chasi bo'ylab harakatlanib, qarama-qarshi harakatlanib ketgani aniqlandi. Bitta joydan razvorot, yo joydan razvorot qiluvdim. Gashni xodimlari orqamdan yetib kelib, to'xta deyishdi. Shu bilan to'xtamasdan yana harakatlandim. Hujjatim yo'qligi uchun men qochdim gashni xodimlaridan. Men bilmay qoldim, o'sha yerda qarama-qarshi ekan, uje yurib qo'ydim, chiqib qo'ydim. Noto'g'ri harakatlandim. Mana hozir bilyapman. Meni qilgan ishim noto'g'ri. Mana mana shunaqa xato men qildim, mana shunaqa yurdim, mana hozir ko'rib turibman, mana shu yerda noto'g'ri ekan. Men bilmadim buni qila bo'lishini. Ushbu holat bo'yicha Chilonzor ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimining bildirgisiga asosan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, qoidalarni qo'pol ravishda chetlab o'tgan haydovchi va transport vositasi topilib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalarga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Hamda tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudiga yuborildi. Ushbu sud tomonidan yuborilgan hujjatlar ko'rib chiqilib, fuqaro Mirzayev Jahongir Amonovichga sud hukmi o'qildi. Sud huquqbuzarga nisbatan to'plangan ish hujjatlarini o'rganib chiqib qaror qiladi. Huquqbuzar O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi va 194-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganda topilsin va unga Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasiga asosan 15 yilga ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi 1-qismiga asosan bazaviy hisoblash miqdorini 2 baravar miqdorda, ya'ni 600 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Huquqbuzarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasi tartibida uzil-kesil 15 yilga ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Jazoni o'tash muddati 2022 yil 30-avgust kunidan boshlab hisoblansin. Pravam yo'qligi sababli yonim kelib to'xtalmay mamla qilgan sababli odam xavotir bo'lib yurib shu bilan qochib ketdim. Qilgan ishimdan pushaymonman, men atilabdan qilganim yo'q bunaqa. Barcha haydovchilarni yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlarini, yo'llarda o'zlari va atrofdagilar sog'lig'ini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'raymiz.